29 mart kuni Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'onning O'zbekistonga rasmiy tashrifi kutilmoqda. Davlat rahbarlarining uchrashuvi oldidan mushtarak tarix va madaniyatga asoslangan Turkiya-O'zbekiston munosabatlarining 30 yilligi mavzusida xalqaro konferensiya o'tkazildi. Unda ikki mamlakatning turli vazirlik va idoralari, oliy ta'lim muassasalari, tadqiqot markazlari, ekspertlar ishtirok etib, siyosiy, diplomatik, madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikning bugungi holati va istiqbollarini muhokama qilishdi. Tadbir avvalida Taraqqiyot strategiyasi markazi ijrochi direktori Eldor Tulyakov so'nggi yillarda O'zbekiston-Turkiya o'rtasidagi strategik sheriklik sezilarli darajada faollashganini qayd etdi. Uning ta'kidlashicha, ayni vaqtda ikki davlat o'rtasida savdo hajmi 3 milliard 338 million dollarni tashkil qilib, 2016 yilga nisbatan 3 barobarga o'sgan. 2023 yilga qadar esa bu ko'rsatkichni 5 milliard dollarga yetkazish ko'zda tutilmoqda. Undan tashqari mana O'zbekistonda hozir ko'rib turibmizki, faol investitsion muhit shakllanib boryapti. Bunga misol mana o'tkazilayotgan o'sha birinchi Toshkent xalqaro investitsiya forumini va aynan mana shu investitsiya forumiga dunyoning turli chekkalaridan tashrif buyurgan potensial investorlar misol sifatida ko'rishimiz mumkin va aynan mazkur sohada ham Turkiya O'zbekiston o'rtasida mustahkam aloqa o'rnatilgan. Chunki agar mana faktlarga qaraydigan bo'lsa, 2021 yil yakunlariga ko'ra turkiyalik investorlar o'sha O'zbekistonga investitsiya kiritayotgan mamlakatlarning uchligiga kiritildi va 2021 yilning o'zida Turkiyaning o'sha O'zbekistonga kiritgan investitsiyasi 1 milliard 18 million AQSh dollarini tashkil etganligi bu albatta Turkiya investorlari O'zbekistonga qiziqish kattaligidan dalolat beradi. Shu bilan birga xalqaro tadbirda Turkiyaning O'zbekistondagi elchixonasi vakili Alijon Aksoy ham qatnashib, kelgusi haftada kutilayotgan tashrif haqida gapirdi. Mirziyoyev janoblarining ülkemizi ziyoratiyle Shavkat Mirziyoyevning Turkiyaga tashrifidan so'ng o'zaro aloqalar strategik hamkorlik darajasiga chiqqan. 2020 yilda oliy darajadagi strategik hamkorlik kengashining birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Mana shu yig'ilishning ikkinchisi kelayotgan haftada tashkil etiladi. Bu safargi uchrashuvlarda energetika, ta'lim, savdo-sotiq hamda boshqa sohalarda juda muhim shartnomalar imzolanishi kutilmoqda. Shuningdek, tadbirda O'zbekiston va Turkiyaning barcha sohalardagi munosabatlari nafaqat ikki mamlakat xalqlarining, balki qo'shni davlatlarning ham farovonligi, tinchligi va barqarorligiga katta hissa qo'shishi qayd etildi.